Salom do'stlar, sizlar bilan men Muhammad Bahodirov, Gaming. Sizlar bilan men bugun ukam bilan Zombie Apocalypse o'ynayman, to'g'rimi? Hoppa, to'g'ri. Unda biz bu qilichlarni olamiz. Ber. Mani nimam ber. Menga nima? Senda броня bor. Birovni bittasini beraman. Bo'l, tasha oldin. Ber. Birinchi ber. Bermaysan bunda sen. Tasha. Tashladim. Qani? Bo'l, mana. Ber. Hozir. Mana. Ortib qolgan narsa yo'qmi ikkitalik? A? Boshqa narsa yo'qmi? Bor, lekin bermayman. Qani ko'raychi, nima bor? Yilka. Ha, o'zimda ham bor. Bitta kirkani tasha. Maniki yo'q. Bittasini tasha. Tasha bo'ldi. Ketdik tashqariga. A? Mana bu yer Qilichim qani? Qiliching? Man qayerdan bilay, menga tushgani yo'q. Oltin qilichim bor edi. Temir qilichim bor edi. Ketdik biz. Sanga qo'ydi junini topaylik. Nimaga? Divan bo'lishi kerak. Turib. Uy. Uy. Mana shu bizni zonamiz, do'stlar. Mana endi shu yerda video chiqaramiz. Ey, men tepaga chiqyapman, narsalar uxlatib ketma. Hech narsa yo'q unisi. Ketdik, shu joyda yo'qar olamiz. Boshqa zombilar hozir bizni o'ldirib tashlashi mumkin. Oy. Hozir biz kuchsizroqmiz. Ey, jonim. Shuda bitta ham nimalar bor, zombilar. Yo'q, zombilar tashqarida. Ketdim men, sandiqda uxlataman. Uy, bor ekan. Nima chiqdi? Menga mana chiqdi. Nima chiqdi? Ko'rsat. Mana ko'rmayapsanmi? Qani? Bosh kiyimmi? Ustimga kiyib olgan. Bosh kiyimmi? Yo'q. Ha? Ey, voy! Sengachi? Hozir ko'rsataman. Kelganmi? 20 ta mod chiqdi. 8 ta bu chiqdi, bu bitta, manu ham bitta, manu ham bitta, manu 12 ta. Qo'y, bitta ber, bitta ber. Manu ham bitta. Ha, ha. Bitta ber. To'xta, qidirib chiqaylikchi oldin hamma yoqda. Keyin bo'lishib olamiz. Tepaga chiqish yo'li ham bor menimcha. Qani? Ha, yo'q ekan. Ancha ketyapman tepaga. Tepaga chiqish yo'li yo'q ekan o'zi. Mana bitta bor ekan. Zombilar, zombilar. Qani? Maqda. Mana men tushib ketaman hozir. Mana yerda turibman. Qani zombi? Uni anatda yuribdi. Xayr, ketdim. To'xta, kelamiz, birga chiqamiz, hozir zombilar yeb tashlaydi Men seni. ketdim. Yoshimi bu zombi? Ketdim men binolar. Necha sekin anaqa qilyapti, nima? Ketdim men binolar. Voy, katta quti topdim. Qani? Mana. Prizli quti. Humoyalab turgan men ochaman. Qani? Qanisan? Ismim ko'rinmayaptimi? Mana men. Qani? Ey, orqaga. Bo'ldi, ko'rdim. Ana prizli. Ovoz maqa kelgan yaxshiroq eshitiladi. Mana men yotgan. Bu yer do'stlar ancha qiyinlashgan bu yerda Bu narsalar. qutining ichida biror narsa bormiki? Ko'rasan-da. Sabo. Mana aql samolyot qulagan ekan. Samolyotda narsa yo'qmikan? Qani? Qani samolyot? Bilmadim endi. Uy! Hoy! Ha, bo'ldi, Rizo. Nima? Tik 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 tik. Kuchayib kelaman, o'zing nima qilib turib? Buni haqiqiy shayal hech narsa bo'lmagan mir bo'lganda zo'r bo'lardi seriallarga. Nimaga? Manaki kiraylikchi, mana uyga orqamdan yurgan, mana shu yerga kiraylikchi, nima bor? Aka, men tepadaman. Sandiqlar bor ekan. Men tepadaman. Sandiq bor ekan. Uy, kiyim, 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 kiyim bor ekan. Men tepadaman. Qanisa? Tepada. Ketdik, narsalarni qo'yib qo'yaylik. Sandiq yoniga borgin, narsa olding-ku birinchi. Ha. Ana sandiq yoniga bor. To'xta, kech tushyapti, uyga borish kerak. Men o'laman. Nimaga? O'laman. Narsalarni olib ketasan, kiyma qil. Qanisan? Tepadaman. Oy, tepaga qara. Ey, mattaman. Ha. Mana men. Nima qilasan? Tush pastga. Tushaman. Ha. Narsalarni olib olasanmi? Ha, bo'ldi, kech tushyapti. Jonim. Hech narsa bo'lgan. Ketdik, kech tushyapti, yugur, yugur. Aa, qochinglar, menga narsalar beringlar. Zombilar to'lib ketadi hozir. Bo'l, yugur, yugur. Qaytishni boshlayapti. Ha, qayerda endi kech tushgandan keyin. Ketdi, uxlaymiz. Senga divan olamiz degandim. Ye! Yurmayapti. Bo'ldi. Tezroq, tezroq, tezroq. Ketdik, ketdik. Bo'l, yugur, yugur. Mana bu yerda zombilar turadi hozir. Ketdik, ichkariga, man telefonim qatiydi. Ketdik. Eshikni katta ochib qo'ysa yana undan ham qatiydi. Endi do'stlar bu yerda uxlab Menga narsalar qolishi. tashlab, tez tez. Vaqt tez tez o'tadi o'shanda. Men nimada uxlayman? Bo'ldi, mana uxlayapman. Ha, sizlarga zo'r narsa qilib beraman. Divanim buzma. Tam setda qilgin. Bo'lmaydi. E, bo'larkan. Do'stlar, jicha heterlik qilmasak, unda ukam anaqasi tugaydi. Ikki marta imkoniyat bor, yana bitta ertalab qilsa bo'ladi. Ey, ey, narsalar. E, oldin hamma narsani olib olaylik tashqaridan keyin. Yo'q. E, bizga vaqt ozga berilgan, ertalab qilishni o'rniga kechqurun qilish kerak. Vaqt ketyapti. Bo'l, orqamdan yugur. Ketyapti. Yaxshi-yaxshi uylarga borsak, lamalarmi? Qani? Mag'da ko'rdim. Qayerdan keldi? Bilmadim endi. Men yerda narsa topdim. Dijital bor ekan. Sen mag'da nima qilyapsan? O'lib ketasan kechasi. Narsa topdim. Qani? Nag'da. Sirk joymi bu? Qanisan? Mattaman. Qani? Mana. Ko'rsatchi. Mana. Qaysi joy? Narsa topdim. Bitta narsa bor shekilli. Uy, mana ovoz kelyapti. Ketdik, borish kerak. Hech nima yo'q ekan. Ketdik. Qanisan? Mattaman. Orqamdan yurinda ko'rgan bo'lsang mani. Qanisan? E, orqamdan yurda o'shancha hozir ikkalamiz yo'qolib qolamiz. Zonaga bor. Ana zinaga chiqishga bor. Nega? Ha, o'sha yerda uchrashamizda, boshqa joy yo'q-ku uchrashgani. Narsa qidiryapti. Yo, ochiq ekan. Aa, creeper. Bunchalik baqirib yuborma. Creeper. Qochamiz. Creeperdan qochamiz. E, gapiraverma. Creeper. E, bedruk bor ekan, bedruk. Mana bizni bayrog'imiz. Men yondaman. E, orqamdan kelib. Ana olmosli uy. Qani, ko'rsat. Ko'rsat. Mana. Olmosli bo'lsa avtobusga ketdik. E, qanisi? Ha, bo'ldi, ko'rdim. Lekin Almaslik bo'lganda men olardim tezda. avtobusga chiqdik. Avtobusga chiqish kerak. Sovg'a bo'lishi mumkin. Ketdik, ketdik, ketdik. Hech nima yo'q-ku. Bo'l, vaqt sekin o'tmasin. Ketdik, ketdik. Bekov olsak bo'lar ekan mana shu yerga. Yo'q, bo'lmaydi. Mana shu yerda bo'lishi kerak sandiqlar. Aha, bu yerda creeperlar bor. Hali biz bitta ham zombi ko'rganim yo'qman. Ha, endi kechasini olib tashlagandan keyin bo'ladi, bo'lmaydi. Men ko'rdim ancha. Mana zombilar bosib olgan joy. Biz hozir bu dunyoni zombidan qutqarishimiz kerak, to'g'rimi? Qoch! Bitta bittalab qochib ketamiz, qochdik. Bu yerda nima bor? Ketdik, anamchikka. Ketdik o'zimiz joyga. Adashib qoldik. Zonaga bormaslik kerak. Mana mag'da bizning avtobusimiz. Avtobusimiz. Qidirish kerak, o'zaro oraga borib. Ha, bu tezda ketish bo'lyapti. Ana shaffofga boramiz, shaffofga. Qani shaffof? Ana. Zo'ramiz yonidagi. Ha, uyimiz oldidagi joymi? Yo'q, bordingmi o'zi? Bu zonani ham o'zimiz yopib olish kerak. Yopish kerak. Vertolyot bor ekan. Vertolyotda yo'qmikan hech narsa? Oho, necha ko'pda mashina. Vertolyot qaramdan ko'ra. Vertolyot ichida hech nima yo'q. Hozir chiqib qolsa mayli menga. Yo'q. Ey, mana. Kompas. Hop, yana bitta kompas. E bu. Uyimizni ko'rsatarmikan kompas? Yo'q, vertolyot ko'rsatadi. Ya uyimiz buni orqasida-yu. E, uyni ko'rsatarkan. Hat hat. E, o'taman. Men ketdim bu yerdan. Mana uni joyni ko'rsatarkan, lekin bizga kerak bu. Chunki uyimiz oldida-da bu bino. Men chiroq olaman matdim. Oson olur, mana bu uylar bor ekan. Bu yerda yegulik bor ekan. To'rtta chirog'im bor. Oho, bu yerda hamma narsa zo'r-u. Yerda shuncha narsa. Qani? Ana nonga narsalar topilyapti. Temirlarni hali olarmiz. Temirlar Meni ham tashlab ketma. Baqay kel orqamdan. O'sha uy mol. Mana. Mana bu ham bor ekan. Nima bor? Bu yo'q. Tepaga chiqdingmi? Bizga hali ona xolos. Tepaga chiqdingmi? Yo'q, men bog'daman. Men chiqdim. Boqam hech nima yo'q. Oho, vuy, muncha boylar yashaydi bu yerda, nima bo'la? Bu yerda shuncha narsa topyapman. Uyimiz oldiga keldingmi? Bor ekansan-u. Mana ovqatlar ol, bular hali kerak non yasashga. Qornim ochdi o'zi. 4 ta anaqa ovqat qoldi xolos. Menda ovqat qolgan. To'g'ri ovqat. Ha, bitta sen o'lding shekilli-da. Men o'lganim. Men 2 marta bosyapman-da, bitta tugmani. Yugursang joning ko'p ketadi-yu, ovqat qorning tez ochadi-yu o'shanga. Hech nima yo'q bu uyda. Kambag'allarning uyi. Kim mard uyda narsa bor. Mana ovqat. Qani? Non. Non bor ekanmi sanada? Yo'q. Ha, bu yerda unaqalar juda ko'p u. O'ta shuni. Ya bo'lmaydi. 4 ta go'shtim bor. Ana teshik uy. Yaxshi. Nima bo'la, yaxshi uylar yo'qmi? O'zimizga uy qurdirishimiz kerak yaxshilab. Ikkinchi zonamiz bo'ladi. Ketdik uyga. Kompas qani? Manda qani hali bor ekan kech tushishiga. Endi obed bo'ldi. Ya, obed bas, obedda o'tibdi. Qornim ochib qoldi-yu. Hozir kechqurun tusharkan. Ketdim men. Qolib ketsa, qolib ketur. Men qornim ochib qoldi, yordam ber. Kamazda ichida bir narsa yo'q. Yordam ber, ovqating bormi? Hech nima. Hozir senda nima bor? Просто menda non bor xolos. Non ber o'sha. Mana. Nima uchun menga bersak kerak? Bo'ldi, men bersak yasab oldim. 200 ta non chiqadi endi. Men ketdim, qolib ketsak qolib ketur. Botir, senga syurpriz tayyorlab qo'yaman. Nima? Bomba qo'yib qo'yma. Biz tirik qolishimiz kerak. Menda bomba yo'q. Bo'ldi, ovqat bor. Ovqatda muammo Men yo'q. mana yerda o'ynayman. Ehtiyot bo'l. Uydo. Ovqat bor endi menda. Qopqosan. Ovqat zaxiramiz ko'p endi, bir stakdan oshsa. Qopqosan. Ha, endi kerak bo'lib qoldim. Shaffof. E, qora ot, qora ot. Okey. Men shaffof tepasidaman. Oho, otlar ko'p ekanmadi. Men shaffof tepasidaman, qayerdasan sen? Ha? Nimaga? Ya qayerda yuribsan, yonimga kel. Tepa qo'limdan. Ketdim man. Ey, qo'ylar bo'ldi. Bo'ldi, yotoqxonaga narsa bor. Bo'ldi endi. Ey, qo'ylar pishirgani Gulxan. Men pishirmayman. Nega? Senga devor qilish kerak. Mayli, bolam bo'lsa ham baribir bizga keraksan. Senga bas. Kema bor ekan bu yoqda menimcha. Oh, yuragim. Tezroq borish kerak, ish tushyapti. Zombilar bosib oladi. Bor, sen uyga borib tur. Ha? Qo'ymay bo'lsa olamiz anaqa qilib. Mana kompasga qarab boramiz. I mana bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, tezroq boraman, kech tushdi. Bo'l, uyda o'tirib tursan. Mana shu bino bo'lishi kerak. Ana zombilar tirishni boshladi. Yordamga uy! Vuy! O'ldingmi sen? Yo'q, uxla. Mana uni qara. Nima? Hali kelaman bahaman. Bo'ldi. Mana shu binoni orqasida. Mana yozibsan. Kel ichkariga. Hozir kelaman. Tovuq. Borish kerak uyga tezroq. Hozir zombilar ko'rish kerak. Creeper bo'ldi. Bo'ldi, bet portladi. Sen portlamabdi. Yopib qo'ydim zombilar. Nima yopasan? Zombilar. Zombilar tepaga chiqolmaydi-yu. Mana, sen turor o'rningda. Zombi paydo bo'pti. Qani men ko'ray. Qani zombichalar? Bag'da bas, ana orqamda. Bir kurashyapti. Ana o'ldiribdi. Sen nima qilyapsan? Bir kurang. Tez yo'q. Hamma narsani tug'ildingmi? Qayerdan kiryapti? Yo'q, o'zi tug'ilyapti biz tomonda, sovet unchalik yo'qligi. Menda sovet bor. Daraxting bormi? Daraxt olish esimdan chiqibdi. Menda daraxt yo'q. Mana daraxtlar bo'ldi. Bo'ldi. Vaqt necha bo'libdi? Qancha daqiqa o'tibdi? Bitta olma tishlatib qo'y dedi. Bo'ldi, shuncha ovqat zaxiramiz bor. Hozir turib olib, kechasi beraveraman vaqt mana. Menga narsalar bo'lishamiz endi, keyin qilaveramiz. Ketdik. Narsalar bo'lishaylik. Zombi. Bo'ldi, divan yasab olay. Studiya qani? Ey! Bo'ldi, divan yasadim. Qani? Xo'p, menga nima kerak? Aslahalar, narsalar kerak. Endi qanaqa qilib aslahasan? Hozir zombi o'ldiradi. Bo'lishaylik. Hozir qo'yaman. Men unga qo'yaman. 13 ta anaqa bor ekan bunda. Hozir. Bo'ldi, sen ancha kuchaydim. Ber menga. O'sha uchun manatlar qarash kerak edi. Ber menga. Bunaqa bor. Menga ham ber. Bitta go'sht, bu kerak emas. Mana, men uni ochib tursam olur. Qani, ber. Mana qo'yapman-u. Bestak bor ekan. Yo'q-ku. Olyapsan hozir. Men uni olganim yo'q. Ovqatlarni olmay qo'yar. Ana nonni ol xolos, bular hozir qo'g'iramiz. Mana men uni ham qo'g'irish kerak. Mana tez o'g'itani qo'yish kerak. Bo'ldi. Bo'ldi. Braniyalarni olmaysan, shuncha. Qani brani? Qo'ydimmi? Bitta turib xolos, menda u bor. Divan bor. Hozir temirimdan bo'lishaman. Hozir, do'stlar, videoni to'xtatib. Mana ketdi. Do'stlar, hozir narsalar bo'lishib oldik. Qatida. Ha. Sen kutarsan-da endi. Men uxlayapman. Qatidi. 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 Qati qatidi. Bu Qatidi. Qati qati qatidi. Qatmadim endi. Qatidi. Boshqatdan kir. Men ungacha o'ynab turaman, do'stlar. Ungacha kutib turaman, ungacha boshqa narsalar qilib turaman. Sizlar kutib turinglar. Menga narsa. Bo'ldi, do'stlar, kirdi. Endi nima topmadik, Rizo? Ha? Nima topmadik? Biz kreativdan narsa oldik. Chunki kuchayolmayapmiz. Hech narsa yo'q-da bu yerda. 100 kun unaqa qilmaymiz-u, shunga salgina narsa oldim. Ukamga biramiya, o'zimga kamon bilan anaqa egar oldim. Sunduk, sunduk. Sen qayerda yuribsan? Binodan. O'zi quruq qolamanmi? Mendan o'tib ketding botir. Mana qishloqqa boramiz hozir. Eng katta maqsad. Video ham cho'zilib qoldi. O'zi quruq bo'laman. Didi didi didi. Oh! Mana shu joyda o'zimizga anaqa qilsak bo'ladi, devor yo'q ekan. Botir. Orqamdan kelgin baqa. Topolmayapman seni. Orqamdan kelgin. Topolmayapman shu. Qidir, qidir. Topolmayapman. Men zo'r zona topdim. Men ham zo'r zona topdim. Odam bor ekan. Qani, ko'rsat. Ana, sovetli orqangga qaragin. Sovetli odam bor ekan. Qo'rqib ketdim. Mana shu yerda anaqa zona qilib olsak bo'lar ekan o'zimizga. Qani, qani. Tepaga chiqish yo'li Nima bor. bu? Majlis ekan. Mana shu yerdan chiqish, tepaga chiqish yo'li bor ekan. Qani? Mana degan. Oliy majlis. Nima bo'lyapti? Sanda. Telefon nimaga shunaqa bo'lib qolyapti-da? Ana bo'sh xonalar ko'p ekan bu yerda. Binoni o'zimizga zona qilib olsak bo'lar ekan. Qaragin, zo'r bino ekan. Ammo binodan ko'ra ota zombilar tirilaveradi. Давай, mana shu bizni zona endi. Bo'ldi, narsalarimizni olib kelib ko'chib olamiz unda. Sen ketdi, ha? Sen narsalaringni olib kelmayman yana. Ajratish bor, oho. Hammasini olib kelaver. Pastdaman, pastda. Sen tepadasan, men bilaman. Bir kuch ketdim, xayr, xayr, xayr. Endi men o'zimga zona topishim kerak shuni. Yo'q, ikkalamiz bitta zonada yashashimiz kerak, chunki zombilar bitta hujum zona. qilsa. Ha, bilaman, ko'rdim. Ichiga kirdingmi? Bu yerda majlis qilamiz. Ichiga Birinchi kirdingmi? qavatda. Qaysi? Ha, shu. Mani zonam, mani joyim. Ha, bu yerda anaqa-yu. Nima? Bu yerda bo'lmaydi. Mani uyim menga yoqdi, mana shu mani nima? Qaysi uy? Men maktabda yuribman. Yomon o'xshab Mana uy rosa yoqdi menga. Qanisan? Qanisan Uy o'zi? kalla. Men maktabdaman. Qani uy? Kalla. Qani qaysi uy? Mana. Qaysi uy? Bu buzilgan-u. To'g'rilab olsa bo'ladi. Bo'lmaydi, mana zona qilsa bo'ladi yana. Machi. Qani. Mana yerdan yopib qo'ysak. Bo'lmaydi. Hatto zombilar yaxshigina tiriladi-da. Oho, maktab pechka bor ekan. Voy, monetlarda o'q o'rgan chiqdi ular. Voy, devan bor ekan. Devan bas. O'q, vahshiy zo'r devan ekanmi? Bet bo'lmaydi. Mana shu binoga hozir ko'chishimiz kerak ekan. Videoni to'xtatamiz. Ketdik. Qani ketdik. Men bitta divan topdim. Qizil divan. Bo'l tezroq. Varshin devorlar joyiga. Drakonni o'ldirayotganda kerak bo'ladi. Drakonni o'ldirmaymiz bu yerda. U nima ekan? Chidasan. Bu yer flat yeri. Ye, shuncha sindirganimni o'ldirishdi. A, bu bag'da ekan biz zonamiz. Ketdik, baqa ke uyga. Mana butun uy. Endi ertalab bu. Matlar. Ey. Ey, ma zonamiz qayerda? Zonamiz qidi endi. Ona. Mani Kallani olib ketamikin deyapman-da. Kallani nima qilasan? Ketdim man, olib ketdim. Man mana zonaga kirib turaman. Do'stlar, 5 ta lak yog'amiz desam, hech narsa qilmadilaring-ku. Uy, bunaqa uyni ko'rmaganman. Divanlarni ol endi. A? Divan, kerakli narsalarni ol. Uy, zombilar ko'p uyni ko'rmaganman. Eshiklar kerak, eshik bor o'zi. Qattasan? Kech tushyapti. Qattasan? Qani Bo'l qarshi- tezroq, kech tushyapti. Bo'ldi, eng katta uyi. Ko'ryapsanmi? Aynakdan qara. Yo'q, hozir men ular buzib olay. Voy, voy. Orqamdan zombilar yetaklab keldim. Bo'l, uxlab olamiz shu to'zda. Shuncha qizil divan kimga? Qizil divaningmi? Qizil divan yasasa bo'ladi. Nechinchi Qanisan? qavatdasan? Nechinchi qavatdasan? U bino deganim yo'qmi? Bo'l, time set qilaman do'stlar, uzr. Nechinchi qavatdasan? Men hali qavatga borganim yo'q. Qayerdasan? Men o'zimiz birinchi zonamizdaman. Narsalaringni ko'chirib ol, men ketyapman bu yerdan ko'chib. Men divan yasab uxlayapman. Ertalab bo'ldi-yu. Ertalab bo'lgan. Men qochib. Sen qaysi binodasan? Hozir yangi binoga ko'chamiz degan binoyimdami yo sen Ha? o'zimiz eski binomizdamisan? O'zimiz biz yangi bino. Do'stlar, bu yerda zombilar hali unchalik. Bu yerda men. Qanisan? Kelyapti mana. Ha. Mana. Botir, men jonimni xavfga qo'yaman. Nimaga? Nima qilib deyman? Mana bu. Bog'lar ko'rmadik-a? Mana bu binoga kiraman. Voy, bu katta binolarga borish ham bor. Ye. O'zimiz bino katta bo'lib turibdi. Mana shu yerga ko'chib o'tamiz. Chunki u binoda zombilar ko'payib ketadi. Undan keyin xunuk bino ekan, unchalik yoqmadi. Nechinchi binolarda olaman? Nechta bino olasan? Nechinchi qavatlarda olasan? Ukam ikkita, uchta, mayli. Ikkinchi binogacha oladi. Men Uchinchi bino ham. Uchinchi bino o'zimga bitta bino qoladi-yu. Ikkita pastdagi binolar ukamniki, tepadagi binolar meniki. Mana uyim. Bu yerdan bitta katta qilib eshiklar ochib qo'yishim kerak. Bo'ldi, mana chiroyli bo'lib qoldi. Ichim to'lib ketganmi? To'lib ketibdi. Menga to'rtinchi qavat. O'zimga to'rtinchi qavatda oldim. Nima qilasan to'rtinchi qavatda? To'rtinchi qavat yo'q. Yo'q, birinchi bino, birinchi qavatda menga senga narsalar bermabman-u, kreativdagi. Seni anaqangni olib keldim. Nima? Uni uyida. Ikkinchi qavat bilan uchinchi qavat maniki. Divan, ikkala divanni olib keldim. Bu endi bino bizniki, endi buni keragi yo'q. Bizga soat kerak endi. Hozir senga kamonlarni beraman. Bayrog'imizni yonini tepasiga Man ilib o'zimga qo'yaman. Nima? Nimadir bunker. Men yaxshilab Nima qo'llab bormi? qo'yaman. Tugma bormi? Tugma. Qanaqa tugma? Tugma. Bilas taxta bormi bu? Yo'q. Ha? Yo'q. Mana. Nima bor o'zi? Ma ol. Ber. Nima bor o'zi? Narsalarimizni kerakli. Oho. Ey, sen narsalaringni beri. Ha, Qanisan? Qanisan? Ko'rmayapsan? Narsani olma. Ularni ko'ryapman. Olibsan a? Shuni oldim. Olibsan, bo'ldi. Olib kel menikini. Hech olganim yo'q. Aldadim. Hozir beraman. Mana ol, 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 ol. Shular. Menga taxta kerak. Taxta yo'q o'zimda ham. Tugma yasashim kerak. Mana. Mana Mana yotoqxona. narsani olyapti. Yotoqxona shu yerda. Hozir majlis o'tkazaman sen bilan. Yo'q. Ha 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 ha. O'zi bu necha qavatli bino? 4 qavatli. Birinchi qavat meniki baribir. Necha qavat Rustam bu? Hozir ko'raman. Mana bu yerda kompyuterlar ham 1, turadi. 2, 3, 4, 5. 5. To'xta ko'raychi. Bu 1 2 Yerda tugmalar 3 sindirib kelyapman. 4 5 ekan. Unda menga 3 ham bor. Unda meniki 3. 3 ham bor meni binoylarimda. Muncha ko'p sanda bino. Unda 2ga bo'lamiz. Yo'q. Ha? Ha, bo'pti senga 3 ta Menga bino. 5-qavat, 3 sanga. 5-qavatga ko'chib bo'ldim. 3 Yo'q. senga 5-qavat Yo'q. menga. Men hamma narsani qilib bo'ldim. Yo'q. Unda 4-qavat menga. Bilaman hammasi senga. Ha, menga 1 bilan 5. Bo'ldi. 3 ta qavat bor. Chunki bu yerda kompyuterlarim bor, chiroyli o'tiraman. Короче, sen bilan majlis o'tkazishimiz kerak. 4-qavatga. 4-qavat meni mazza qilib yotadigan joyim. Mana hozir. Endi batga uxlagan narsa. Mani joyimga kelgin desam, botir. Shim такой легкий. Ye, bosh kiyim qani? Voy, ana zo'r. Yo, mani ikkinchi qavat maniki. Nimaga? Ikkinchi qavat ham maniki u. Ha, qani ko'raychi ikkinchi qavatda nima bor? Bunkerim bor. Uchinchi qavat ekan maniki. Nimaga? Uchinchi qavat deb Qanaqa bunkerim bor? Ular bekim oladigan. Narsalar saqlaydi. To'rtinchi qavat bu. Mana. Bunker deyilmaydi-yu. Narsalar saqlaydi. Vau! Zo'r qilib qo'yding, va? Xuddi zombilar bunaqa qilib o'tib ketmaydi-da. Ko'ryapsanmi? Shunaqa qilib o'tib ketadi odamlar. Buning keragi yo'q. Bedruk bo'lsa ekan, mayli. Bunaqa qilib ochib, bunaqa qilib kirib. Ochib, qamalib qoldi. Qamalib qoldi. Qamalib qoldik. Ey! Ma. Sen ekan. Menga. Mani eshigim. Eshik o'zingda. Bitta tugma olib kelib berasan. Jinnimisan? Sen bir yo'l sindirib yubording, bor olib kel. Ha, sindirganim bilan unaqa emas. Olib kel tugma. Men uyga bosib Olib kel. Olib kel tugma. Qani tez tez. Mani uyim. Ey, mani uyim. To'rtinchi qavat mani uyim. Ey? Ey, to'rtinchi qavat sani uyingni aytmoqchilik. To'rtinchi qavatga qo'yib Nimaga qo'yibsan. divan bor ekan deb qoldingmi? Shu narsa deganim yo'q, man 5-qavatga chiqmabman hali. Ko'ryapsizlarmi? Men ketdim nari uyga yotog'im. Men zo'r narsa qo'yaman-da hozir. Ana yana bitta yotoq. Ona demayman. Eshiklar yo'q. Mani gemerchilik xonam, lekin o'tiradigan. San nima man tomonga chiqyapsan? E? Bo'ldi do'stlar, video 35 daqiqa bo'lib ketibdi. Nima bo'pti? Unda videoni to'xtatamiz, tush. Nimaga? Qanisa? E, 3ta ekansan va. To'rdaman. Ha, 4da, 4da. Ketdim mani yotoqxonamga. To'xta. Olaylik. Mana. Oo, odam kallasi va. Qani ko'r, ko'rach. Kiyib ko'raman, bo'ldi, qo'rqma. Oo, Menga. kallam katta bo'lib ketdi-yu, men geniy. Ey. Hey, kallasi katta, aqli past. Ya, aqlini ichida ijtimoiy yo'q ekan, qani. Hey. Ha. Ha. Bu mani kallam emas, mana mani kallam. Ko'ryapsan, chiroylimanmi? Mana yerda YouTube bor, mana ko'ryapsanmi? Chiroylimanmi? Chiroyli. Maniki undan chiroyli. Sodist esa, men unaqa basman bo'ptimi? Men futbolka shortida basman. Hamma ishtonlimi? Mana men futbolka shortida basman, qani. Ketdim men. Men futbolka shortida basman. Bo'pti unda do'stlar, keyingi videolargacha xayr. Pastga tushdik birinchi qavatga. Bo'pti, majlis xonasiga boramiz. Mani kiyimim вообще такой. Bo'pti, bitta majlis o'tkazib yuboraman. Ey, nimaga chiqib kelding? Uraman. To'xta, videoni to'xtataylik endi. Bo'pti unda xayr, sizlar bilan men Muhabbat Gaming, sizlar bilan ukam bor.